Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, bizga Zubur Metablog keldi. Zubur Metablog Xudo xohlasa shuni yig'ib, moyda suvda chiqib, mana frezalari, mana mayda juda zapchaslari, akrilmay dinamlari, freza balonlari. Bu yerda mana akrilmaytir yashik, motor tegidi kriplingdan frezalari. Xudo xohlasa endi shuni yig'ib terib to'g'irlab beramiz. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib davlinalarni o'lchab, dam moyda suvda chilab qo'yib, shunaqa qilib beriladi xudo xohlasa. Chiroyli qilib. Olib kelaverasizda shunaqa motobloklarni remont qilish, yig'ish, terish bo'lsa, quruq motorni o'zi dastavka qo'rsanglar ham bo'ladi mashinadan. Bunaqa motobloklarga, mreylarga zapchas bo'lsanglar, uni ham top berish kerak qilamiz qo'ldan kelgancha. Elektromrey. Mana bunaqa mreylarni ham remont qilamiz. Olib kelaverasizlar. Miyasini to'g'irlab, motorni to'g'irlab berayotdik xudo xohlasa. Endi bu zuburi yig'ib tashlaymiz qo'ldan kelgancha chiroyli qilib. Mana xudo xohlasa yig'ib qo'ydik. Moy suvdachilarni qo'yib, tuklarni to'g'irlab. Faralarni ham yoqib qo'ydik. Xo'p, mana qalin kabel. Svetga mana qalin kabel qo'yaman. Nolga mana mana qalin kabel qo'yaman. O'ziniki mana nozik kabel bo'ladi. Bu juda ham nozik bo'ladi. Uzilib ketib qoladi, boshqa bo'ladi. Shuning uchun biz bo'lchi yaxshiroq kabel qo'yish kerak qilamiz. Endi datchikda mana bu datchikda o'lchaymiz. Aborotini.
çık. Ezber kızı vardı. Bu bubetteydi. Şunca bir kaçık geldi ezber. Kegin. Mamın arsane. Yetibar verildi ama maşın getirer adiyem bulsun. Şunu getirer adiyem bulsun. Üstüge çıkıp yetmezsin. Tiyege çıkıp yetmezsin. Şunu da bosken getirer adiyem bulsun. Maşili grupkeden çürü varmasıyla bu grupke büzülmeyi saçan. Ümmette 2200 dükle gel. Bayram. Burada ayağını anın yusunda kelime oyun yuvarı. Şamşok. Şamşok. Başım kum kul. 2200. 2200 avaratta. Kozcu oğla değişir mi ne? Maşinaga gaplar. Qaytib o'zda to'g'rilab remont qilib. Nima qilish bo'lmasin, qo'yaveramiz, qo'ldan keyin chop ko'rasizlar. Shunaqa ishlar bo'lsa, rozi bo'lgan holatda yig'ib beramiz. Zapchaslar ham bor. Top beramiz. Keyin mana bunaqa elektromurayilarni ham. To'kli murayilarni ham remont qilib beramiz. Qo'ldan keyincha. Shunaqa gaplar. Sağ olun, aman böyle itibarıyla çünkü tekrar aman.